bo'ladi, boryapman men. Uzbekona nuqta uz. Assalomu alaykum taksi. Qayerga borasiz? Xizmatingizga tayyor taksi. Baribir borasiz. To'xtatib mana shoshib orqadan chiqasiz. Pakovda suzulib menga nomeringizni otasiz. U taksi, sapsari taksi. Qayerga borasiz? Oboraman reski. Toy chog'i Nexi, barta choyda Pepsi, laboyga chizilgan Lionel Messi, moshinchan vashi, husan baxshi, salom namaste, rasaman bo'lib kuzakansiz bo'ylaringiz baste, cherizni chaqirasiz mehmonga aste. Aste! Kucha to'la doim xavf-xatar, oltinchi maktabda radar, kun bo'yi topgani pullarimda, tog'ari menga yozvorar, mazzam yo'q ey xastaman, metandaman ketdi o'zbekona nuqta uz zorimi fasolasi sarqa bo'yalgan ratsiyali taksi bitagi manko o'rta darvoza kasmana bombozor obnoyda tayyor xulas xatara qizchalarni injig'i mani taksiyimda yurar o'zimni ko'rib sirasi nomerimni yab so'rar gobladin stil azizim daniel asalari merkala deb chaqiradi shunaqa deb amma kim xolama o'g'il yo'q qiz bolama yo'lim to'la xavf-xatar qormi yoki jalama kalonkada dadiyaki eshitishga mahkum muomala mashinam shaharda bitta karobka avtomat 700 000 kelib pasajerni buksavat qizchalarni yukasi uchsa ko'rinar revmatizm qo'rni o'kizsani sariq taksimatizm kecha bitta asal chiqib olib mani mashinamga to'g'ri tushib turib bir qolish niyat manziliga akajon cho'ntagimda 3000 so'm qopdi uy uzoqda bo'lmasa ketishini bo'pti mashinamni o'tirgan joyi o'zimizni ko'rib omma uy yaqin ekan 5-6 zagir ko'proq pul so'rasam o'xshab oladi ko'p joyga yengil olib ketishadi yana o'sha joyga o'zbekona nuqta uz super portal